Biz yopgan tomlar nafaqat tunkasida chiroyli, balki stropil qismi ham juda chiroyli ko'rinadi. Buxorodagi navbatdagi oltin tomimiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Bu stropil qarang go'zalligini voy necha kunda bitdi? Bu joyimiz 5 kunda shu stropil jarrohlardan chiqdi. Chiqdi. O'lchami chiqdimi? O'lchami chiqdi. Xudo xohlasa. Tunkasi qani? Tunkasi yo'lda kelmoqda. Yo'lda kelyapti. Albatta. Tunkasi qanchada bitadi? Tunkasi inshaalloh 4 kunlarda bitkazamiz degan Yetib kelgandan. Yetib kelgandan keyin albatta. Qanaqa modelda bo'ladi? Tunka mahsulotimiz Rossiya Magnitogorskiy 0.5 qalinlikda bo'ladi, xudo xohlasa. Master model. Master modelda albatta. Aha. Yevro karnizlari oq bo'ladi. Ha, oqqa mokri kombinatsiya. Mokka kombinatsiya qilib, xudo xohlasa. Keyingi safar kelsak, Babur Jabzorni qilar ekanmiz, a? Albatta, xudo xohlasa. Agarda siz ham xonadoningiz tomini yopmoqchi bo'lsangiz, bemalol Master Tomga murojaat qilishingiz mumkin.